Selamun aleyküm, hürmetli az ortaklar. Bugün Allah halası. 11. May gem keldik, bayramlar ötü. Vakt Ali Hakem, mana bağlarımızda, Allah halası, Özbekistanımızda, ülkemizde bahar, yaz arabası. Kündən kün meyvelerimiz çıraylı bulup, yetilip bari yaptı mana. Ürüklerimiz. Xudo xolasa bugün ham yana bir arzimagan bo'lsa ham yangiliklar haqida suhbat quramiz ozgina. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana barcha bizni ko'rib turgan va yangi qo'shilgan kanalimizga obunachilarimizga alangali va gulosli salomlar. Mana yurtimizda bahor fasli, yozga o'tish fasli. Barcha bizni ko'rib turgan qardosh xalqlar, dindoshlar, millatdoshlar, vatandosh va xorijda yurgan barcha do'stlarimizga ashuralagadan alangali salom va gulosli salomlar mana. Guloslarimizdan Napoleon guloslari chiroyli bo'lib pishdi. Ha. Mazasi vaqtitilning dedi. O'zgacha tam. Nima bo'lsa ham Allohga ham sanolar bo'ldi. Shunda yurtimiz, vatanimiz bor. Nima eksak pishadi? Mazza qilib, mehnat qilib, bog'larda yashnatib yursak arziydigan vatanda tug'ilganimizga Xudoga shukr deymiz. Yana bir bor yangi kirganlar xush kelibsizlar. Nima bo'lsa ham o'tgan bayramlaringiz bilan yaxshi yurtlarimi hammalaringiz tinchlik omonligini bersa mana. Farg'ona oblasi Oltiariq rayon Poroson qishloq Taltir mahallasidan alaykali salom. Hurmatli o'rtoqlar, ko'p narsaga ulgurmay qolyapman. Haligi bekarchi yurgandan bekar ishladigani, hozir shoptoliga o'rik ulamasini ko'rsataman. Chunki kimnikidadir o'rik bor, shoptoli osonroq o'tganligi uchun kimnikidadir shoptoli hatto urug'idan ham chiqib qolib turibdi, yovvoyi chiqqan shoptollar bor. Albatta o'rikni ko'proq kutish kerak. Sherda hozir o'sha ko'kiga, mana ko'k kaltaga ulama vaqti hozir hali ham bo'lsa, Allohning karami keng. Ulab qo'ysangiz, mehr bergan bo'lsangiz, albatta hech narsa bas ko'karib qolaveradi. Ulamani krulogodniy degan, qishni yozni ulama qilsa bo'laveradi degan. Hozir mana biz fevraldan boshlab fevral, mart, aprel, may uchi 4-chi oy ulama davom etyapti va yozda ham ulama qilsa bo'ladi. Qishda kuzgi ulamalarimiz ham effekt berdi, natijalar bor. Ko'pchilik o'sha ulamalar natijasini ko'rsating deb, albatta ko'rsatganman-ku. O'sha videoni yaxshi ko'rsangiz bor, ko'rsatganman. Natijasi bo'lmasa qilarmidik? Yo bo'lmasam biz buni ko'rsatib, haligi maqtanganini ko'rsatganimiz o'rgansin. Shu tajribadan o'tgan degan maqsadda ko'rsatamiz. Ya'ni nima bo'lsa ham ko'pchilik xatlar kelibdi, rahmat e'tiborlar uchun. Juda ham ko'p savollar. Ulgurmaymiz, javob bera olmasak xafa bo'lmaysizlar. Yana kimdir nimalar kommentariya bo'yi kommentariya yozish musobaqasi zo'r ketyapti. Alohida otini esa xafa bo'lishmasin, zo'r maladays, gap yo'q. Hurmatli o'rtoqlar, hozir o'sha o'zimizdan mana hozir shoptoliga o'rik ulamasini ko'rsataman. O'rik, shoptoli, bodom bir-biriga ulasa bo'laveradi. Nok, bexi, olma bir-biriga ketaveradi. Shuning uchun hozir kimda uydadir, mana men ham o'sha shoptollarni yangilagan edim, kesib qo'ygan edim, bahorgisi ketmadi. Ketmagani ketmay ham qolaveradi. Endi yonidan yangi to'liq chiqib turibdi. Unga hozir o'rik dulab qo'yamiz. Chunki ulasangiz o'rnashib qolsa hech narsa emas. Mana hozir ko'rsatuv davom etadi, ko'rasizlar. Bu mana guloslarimiz. Ozmi ko'pmi? Yaxshi. Mana shoptolimiz yangi suruq chiqadi, shunga o'rik dulab qo'yamiz. Buning uchun mana yerdan olamiz mana. Mana shu o'rigimiz hozir pishib turibdi. Shuni shoqdan olamiz mana. Mana mana shu yerdan olamiz suruqdan mana. Bismillahir rohmanir rohim. Mana oldik.
Daholasa. Mana endi mana shu yerga berib qo'yamiz o'rtasiga xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim mana. Mana. Xo'sh. Mana shu yerga berib qo'yamiz mana. Shu yerga. Mana o'rikni oldik. Bismillahirrahmanirrahim. O'rnashib qolsa hech narsa emas. Mana. Tak, sal katta qilamiz. Mana. Bismillahirrahmanirrahim. Buni tomonidan olamiz. İkinci tomonini ham olamiz. Ana bo'ldi. Endi buni sekin yoramiz mana. Shoptoliga o'rik bo'laveradi. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Bo'ldi. 30 sekundda vaqtimiz ketgan yo'q mana. Bizni hech kim so'kmaydi. Endi buni o'rab qo'yamiz mana. Ko'rinyaptimi o'zi? Bismillahirrahmanirrahim. Xudo xolasa ko'karsin. Ana. Bizdan hech qancha vaqt ketmaydi. Hech bir narsaga ta'sir ham qilmaydi. Xudo xolasa o'rnashib qolsa bizga mana o'sha shoptolimizda o'rik mevasini yeb yuraveramiz. Ana. Mana. Bu 15 kun 20 kun oldin ulaganlarimiz uchun natija bor ketyapti. Mana yana bitta shoptolimiz o'sha yoridan chiqqan ekan. Xudo xolasa mana shunday shetni ma'qul ko'rdim. Ana. Bismillahirrohmanirrohim. Ana, ko'rinyaptimi? Ana. Mana shunga yana o'rikni berib qo'yamiz. Ya'ni ulama qilib qo'yamiz. Mana o'rikni shaqini olib keldik. Mana oldik. Hozir buni yorib olamiz mana. Bismillahirrahmanirrahim. Xudo xolasa ko'karsa hech narsa emas. O'rnashib qolsa mana. Bismillahirrahmanirrahim. Bir opamiz telefon qilibdi. Biram xursand ko'rsatdi. Videolar, ilmalar, ulamalar ham ko'kardi dedi. Buni ko'rib men ham xursand bo'ldim mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. 20 gacha saragan 20 sekund vaqtim ketgan yo'q. Ana. Qarang endi. Bu nimadir bizdan nima ketyapti mana. Bismillahirrahmanirrahim. Xudo xolasa ko'karsin. Ko'karinglar. Sizlarda xalq kutyapti natijalarni. Sharmanda qilmanglar mana ashurakalaringni mana. Ana. 30 sekund vaqtim ketib ketgan bo'lsa mana. Bu o'rik, o'rik zardoli erik. Mana. Bu shoptoli, persik. Erik degani nima degani debdi? Erik degani Xorazmda o'rikda erik deydi. Buxoro Samarqandda zardoli deydi, o'rikda bizda o'rik deydi. Mana. Qarang. Bu go'zal manzara mana. Mana bu shoptoli. Yonidan chiqqanlar edi. Mana bu mo'jizalarni ko'rib odam bir mazza qiladi, qarang mana. Pishganda birga yeymiz.
4 5 dona qiladi, 2 donasini kimdir urib ketibdi yo to'kilib ketganmi? Lekin yaxshi ketyapti mana. Bu eski nimalar bor edi, mana kesib tashladi, ketdi bilan pensiyaga chiqdi. O'rniga mana yangilayveras, mana bular ham kesildi. Bu ham kesildi, mana o'rniga yangi. Yangi va yangi xilma xil deb. Ikkovasi qarab turilmaydi. Mana endi masalan yana mana shu optolimiz. Pensiyaga chiqdi, charchab qolgandi, gullari qurib qolishga kelyapti, mana kesdim, yangi, yangilanyapti. Bo'lsa yashavoradi, bo'lmasam mana bu yerga buni ulab qo'ydim. Narigini ulab qo'ydim. O'sh yana bo'lmasa mana manaki bitta ekib qo'yamiz. Hozir ham ko'chalar turibdi. Yana bizga yangi nihollar bo'laveradi. Mana teni gulosdor ichidan intervyu qilyapman. Chiroyli ko'rinsin deb. Bu mana gulosdorlardan mana artib yilaveradi mana. Yoshligimizda shunaqa qilardik-da mana artib. Bismillahir rahmanir rahim. Donasini qarang zo'rligini. Buni qarang. Yonda mana anjir shoptoli. Mana. Anjir shoptoli. Yoni 1,5 metr, 2 metrdan bas. Ekilaveradi, ekilaveradi. Unisi bo'lmasa bunisi albatta. Ha, xudo xolosa bo'laveradi. Mana o'rtoqlar, biz sog' salomat turib ayağımız, kolumuz sağ, gözümüz, kulağımız. Umumiyet sağ salamat bu kanımızdan ki bizden boy adam yok. Arzımaya mehnet hazır bana 30 sekundan gitmedi. 20 sekund sanat durdum. 20 gece sanat durdum. 40 sekundda ikkita ulama kıldım. 40 sekund kette yok. Bir saat kette, bir gün kette. Bilesler mi? Her bir 20 sekundda bitti ulama kısız. Bir saatte. Oho. Bunda ko'payib ketarkan-ku. 1 minutda 5 ta ulaysiz ekan. Shuna bo'ladimi? 60 sekund. Ha, oho, 1 minutda 60 sekund bo'lsa 3 dona ulaysiz ekan 1 minutda. Endi 60, 3 ta 60 qancha bo'ladi? 180. 1 oho. 1 soatda 180 ta daraq ulaysizlar ekan. 1 soatda Endi bir soat bas bunu şu Bahar Bey ulab qo'yinam 100 tane. Ana bizi vaqtimiz qadrliligini bir sekundimiz ham qanaqa qadrli. Shuning uchun men faqat ishlanglar, yotib olinglar, dalani chiga deganim yo'q. Shu vaqt ajratib, e'tibor berib harakat qilsak bog'imiz ko'karaveradi. Suv bo'lsa bo'ldi. Albatta. Suv yo'q joylarga o'shanga mos daraxtlar ham ko'p. Masalan, tut bor, shot tut bor, bedana tut bor, bodom bor, suv yo'q joylarga jida bor. O'rgam suv yo'q joyda yaxshi chidaydi. Behi bor, anor ham suvsizlikka chidaydi. Hurmatli o'rtalar, nima bo'lsa ham bo'sh kelmanglar. Bahor mana yozimizga ham oz qoldi. Nima bo'lsa ham barcha bizni ko'rib turgan obunachilarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Dunyoni har bir burchagida musofirda yurgan o'g'il-qizlarimiz, akalar, opalar, sog'-salomat bo'ylar. Musofirda yurish oson emas. Musofirda yurgan bo'ladi. Ixtiyor o'zingizda bas, boshqa mamlakatdasiz. Shuning uchun qayerda bo'lsa ham omon bo'ylar butun chet elda yurgan do'stlarimiz. O'sha Amerika qit'asi, Yevropa qit'asi, Rossiya ülkeleri, Koreya tomonlarida yurgan do'stlarimiz, Yaponiyada. Jami bizni ko'rib turgan obunachilarga yana bir bora assalomu alaykum, alaykum assalom. Sog' bo'ylar. Biz sizlarni duo qilamiz, sizlar bizni duo qilinglar. Musofirning duosi ijobat bo'ladi. Albatta, ehtiyot bo'linglar. Yomon odamdan qochinglar. Sizni nohaq so'ksa ham sport qilmanglar. Bilmabman, eshitmadi, ketaveringlar. Sog'-salomat vatanimizga kelib yana shunaqa bog'lar, qurilishlar, to'ylar qilishingizni talab qilamiz. Marhamat, mana oz-moz mevalar pishdi. Hammalaring bir daniga kelmanglar, navbat-navbatdan vaqti bo'lganlari kelinglar, marhamat. Ko'pchilik Rossiyada yurganda kelamiz, kelamiz deydi, albatta kelgandan keyin esidan chiqib qoladi. Yana bir do'stimiz ham
Bir saat gaplashuvdik aka. Borsak albatta ko'rib kelamiz, choy ichamiz. U gap choyda bor, endi kim biladi, men kutibman. Kelasam yo'q, ko'rinmadi, ishlar ko'payib ketdi dedi. Ana bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin. Bizga hech narsa kerak emas, sog' yurib, shu salomat bo'lib. Rahmat Ashraqa deb yursalaringiz bo'ldi. Tinch bo'ylar, yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Mana hozir o'zgarishlar ko'rsatib chiqaman bog'larni. Bir ko'rib mazza qilinglar. Chunki o'zim ham ko'rsam mazza qilaman. Mana anjir shoptoli yonida. Bitta anjirni o'zi. Bu o'sha oqlisi shoptollarimiz. Video cho'dilib ketyapti deydi. Video cho'dilmasa iloji yo'q, bir bog'da aylantirmasam yana bo'lmaydi. Kimdir ko'rar. Ana Pink Lady olmalar. Santo Maria. Bir dona meva sotdi. Shoptollarimiz ana. Voy. Uzumlar guldan tushdi, xudo xolasa. Ha, uzumzorlar. Boriga baraka. Ha, ozmi ko'pmi bo'lyapti, xudoga shukr. Ha, guloslar. Yonida mana yong'og'on bo'lib turibdi mana. Bo'laveradi, xudo xolasa. Shoptolilarimiz. Narigisi ertagi shoptoli, bu vaqtroq pishadi. Shoptolilar. Mana olmalar ham pishaman pishaman deyapti. Bu bo'ymat degan shoptoli. Bunimiz anjir. Guloslarimiz. Bu daqiqalarda juda ham sabrsizdan kutganmizda, hali qishda, qishki kunlari ham aylanib yuraman. Qachon mevalarim pishadi deb qarang. Bu qizil shoptoli, bunisi oq shoptoli. Bitta xonada, bitta yamada. Plus olma ham bor. Jo'yta olmay ikkamiz. Mana o'zim ixtiro qilgan olma. Kesli sladki mana. Ana shu olmadan olib ketib ulanglar. Urug'idan chiqqan olmani o'zim ulab ko'paytirgan. Mana Qo'qon gulos. Shpanka gulos. Yana nimalar? Oklarimiz. Mana kustarnikovi. Olmamiz. O'zi bo'yi kichkina. Mevani qilaveradi mana. O, rang olishini qarang bular. Bu Namangan chustan ata yana shu olmani yegani kelishgan, tatib ko'rgani mazasi ajoyib desam. Chustinglar ko'rib turgan bo'lsa, Sodiqjon ko'rib turgan bo'lsangiz. Va Yusuf boy, Qoraqalpoq. Umidjon Jizzax, yana kimlar? Hey, Maftura xola, Toshkent, Bekobod, Inobar xola, Elnobodiy xolalar, onalar. Ya, barcha mana Abdurahmon ko'rib turgan bo'lsa, ko'zlari kuysin. Mana noklarimiz. Ha. Nima bo'lsa ham
Kimlerde tolgan günü bosa etiler elan kılamız. Bana. Bana. Bu zamanı çıralı. Köpçülüğü de atına etmeye ben hepe bulmayılar. Daha olası. Joyup. Olmalar bana. Fili ve Angelika. İtlerde kuruluşlar. Limonumuz yem körelikçe. Ha, kiçkine gene limon konamız var. Ha, az mı köp mü limon kıptı şu işkili maktan gene. Üç dörtte bop dursa boldu da hula halasa. Bari ki bari bana. Angel shop dağlı. Ne halasa. Yiyelim biz. Saat hali yetti bu map diyor. Hali vahlak hakem. Yetti yarımda açıladı. Ooo iki tane açılıptı. Nilüfer gülümüz. Sağ boylar, salamat boylar. Rahmet etti boylar.